Tibbiyot oliy o'quv yurtida tahsil olishni orzu qilgan har bir yosh uchun bu yo'lda to'g'ri tanlov va puxta tayyorgarlik muhim o'rin tutadi. Alximik o'quv markazida 1-iyundan boshlab qabul jarayonlari boshlanadi. Markazimizda siz kimyo, biologiya, ona tili, matematika va tarix fanlaridan izchil va mukammal bilim olasiz. Darslar o'z sohasida tajribaga ega ustozlar tomonidan olib borilib, har bir o'quvchiga individual yondashuv asosida ta'lim beriladi. Bundan tashqari, o'quvchilarimiz uchun barcha zarur sharoitlar muhayyo etilgan. Shinam va osoyishta yotoqxona, kuniga ikki mahal issiq ovqat, tartib intizomni ta'minlovchi nazorat tizimi hamda o'quv mashg'ulotlari uchun qulay imkoniyatlar mavjud. Ta'lim jarayonida bilimlar muntazam ravishda sinovdan o'tkazilib, natijalar chuqur tahlil qilinadi. Bu esa har bir o'quvchining o'z ustida ishlashi va yanada yuksak natijalarga erishishiga zamin yaratadi. Bizning bosh maqsadimiz sizning orzuyingizni ro'yobga chiqarish va talabalik sari ishonchli qadam qo'yishingizga ko'maklashishdir. Agar siz ham o'z kelajagingizni bugundan bunyod etmoqchi bo'lsangiz, ushbu imkoniyatni qo'ldan boy bermang. Shoshiling, joylar soni cheklangan. Hoziroq bog'laning va o'z kelajagingiz sari dadil qadam tashlang.